Sigaret chekyapsanmi? Katta bala bo'lib qoldim aka. Ey, sigaret qanaqa ziyonligini bilasanmi sen? Nima bo'lmasa o'ziz chekasiz. Ey, sen o'g'il, mani yoshimga yetib tushundingmi? Bala chekmayman bo'ldi. Qaytib ko'rmay chekkaningni. Nozim, Aka, sen nima sigaret chekyapsan, a? Bilasanmi qanaqa zararligini sigaretni, a? Men chekmayman. Avval sen mani yoshimga yetib keyin chekasan. Tushundingmi? Keyin chekaveraman. Ko'ryapsanmi? Nimani aka? E, mol o'tlar o'sib ketgan. Ko'rmayapsanmi? Ko'rdim, ko'rdim aka, ko'rdim. Yo'l tozalab qo'y. Hop, Nozim, aka. aka, ko'ryapsanmi? nimani? Bir mol o'tib o'sib ketdi, ko'rmayapsanmi? Ha? Ha, ko'rdim. Yo'l o'tdi. Temir? Ko'ryapsanmi o'tdi o'sib ketgan? Ukam bo'lsa edi mana urardim-da. Kozim, Aka. yoq ket. Mashinani toza qilib moyga qilib qo'ygin, tushundingmi? Hop, hop. Zo'r yursang haydaysan o'sha. Nozimbek, Va aka, bu yoqqa kelgin. hozir men varata ham bo'yicha hozir boraman. Asha mashinani aka cho'tka qilib yursa, haydaysan, hopmi? Mana. To'g'ri? Ha. Bo'ldi. Davay. Men senga aytganmidim yuvgin deb, ha? Ay ay ay, ay uzr, uzr. Ay uka. Ay. Uzr aka. Manam yomon gap yer ekanman demay. Shumi kompyuterxona egasi? Ha, shu yerdaman. Bor savol aralashamiz, bor. Kendi. Davay. E, qarab turaversan, ukam zo'rlab bor. Ishi bu kompyuterxona egasi qattiq ekanmi?